Duolarimni. Bugun biz bolalar onkologiyasi va gematologiya markaziga tashrif buyurdik. Usmonov Azizjonni o'tgan safar Oktagon hamda Jakavi dorilarini yetkazib bergandik. Bugun biz Azizbekni dorisini topshirib, ko'nglini ko'tarish uchun bolalar onkologiyasi va gematologiya markaziga keldik. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Dorilar o'z nihoyasiga yetibdi. Bizga yana qaytadan murojaat qilishdi. Bugun yana Azizjonni xursand qilish uchun kiramiz. Azizbek, qalaysiz? Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshimisiz? O'zingiz yaxshi his qilyapsizmi? Ha, ranglaringiz yaxshi, avvalgidan yana ham yaxshi bo'lyapti. Man nazar doringizni oyingizga beraman. Nima dedingiz? Nima xohlaganingizni o'tkazibman mendan, esizdami? Hadi. Sog'lik keting. Hozir Shakari degan doringizni ham yetib qo'yganman. Keladi yaqinda, xo'pmi? Yaxshi bo'lib qoling. Mayli, charchab qolmang. Yaxshi bo'lib qoling. Qilganlaringni ilohim bu dunyoda ajr savobini olinglar. Ilohim sizlarday bo'lib barcha bemorlarga shifo bersin. Shu qatorda meni o'g'lim Azizbek ham sizlarga o'xshagan beruvchi qo'llardan bo'lsin ilohim. Shu eli yurtiga foydasiga yetadigan inson bo'lsin ilohim. Alloh rozi bo'lsin ulg'aygan kunlarini. Sog'ayib keting. Ha. O'tgan safargidan yaxshisiz. Yaxshi bo'lyapsiz, xudo xohlasa. Zo'r bo'ladi. Yaxshi o'tiring, mayli, charchamang. Yaxshi o'tiring, hop, rahmat.